Boshlaymizmi? To'xta, mana olib tashlaylik, mana nima kerak. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yosh kelin kuyovlar uchun Zulfiza kosmetikda sarpolar. Bugungi sizlarga beradigan ma'lumotim Zulfiza kosmetikda hozir kuyovlardan boshlaymiz tanishtirishni. Endi sizlarga kuyov sarpomizni o'rtacha narxini tanishtirib o'taman. Qo'limdagi bu kuyov sarpo atiga 700 ming so'mga tushdi. Diqqat bilan tinglaysizlar. Bunga Colgate Total Syoss original shampun, Now dezodorant, Now духи va bir yilgacha ishlab turayotgan, ishlatayotgan jiletlarimiz va ajoyib soqol olgich Nivea Men dezodorantlarimiz kiradi. Tanishtirib o'tish shart emas. Ko'plar bilishadi. Endi esa bo'lajak kelinlarimiz uchun sarpolarni tanishtirib o'taman. Mana bu o'zimiz taxminiy taxlagan sarpolarimiz atiga 2 million so'mga tushdi. Zulfizar kosmetikaga kelsangizlar, 1 million so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan sarpolar o'zlariz didlaringizga yarasha taxlab olishlaringiz mumkin. Sizlarga bugungi bergan ma'lumotim yoqqan bo'lsa, Zulfizar kosmetikka, keyin Barber Soyjonga obuna bo'ling. Bundan-da zo'rlari hali oldinda. Sizlar bilan Barber Sayjon.